yigitlar maktubini bitganda qoldan kelanlar firoqdan chekkanda yohud uning ham panohi qaytmadi jangdan o'n to'qqiz yoshida beva qoldi u sevgidan yetim umrdan yarim qurigan ko'ksida yolg'iz belanchak abadiy firoqni hayhot do'stlarim abadiy misol deb bildi kelinchak qaqragan lablarda olovli nafas kechalar kechmishin ayladi ko'mir parishon sochlarin yor ko'ksi emas muzday yinvonishda qoldi bir umr yillar ham o'tdilar hamon yolg'iz munoyib termular uch kunga ey nomard tabiat bormi senda his qaytadan baxt bersang bo'lmasmi unga nahot ishq qizmati buncha berahm bunchalar buyuk sani vafo shevasi sengadur hurmatim senga sharafim qahramon jangchining sodiq bevasi sizchi ey sadoqat satridan nolib nadomat komiga qolganlar ayting o'zini ming bitta bozordan olib ming bitta bozorga solganlar ayting shu cho'lpon ko'zlarning buyuk hurmati shu aqiq lablarning rost so'zi deya so'ylangki vafoning nadir qimmati siz ham kutganmisiz biror soniya ba'zida tirnoqlar bezagi uchun sahardan shomgacha qilursiz toqat biroq yoringizni kutgani nechun topilmas tirnoqcha sabru qanoat vazokat qaytmas yaqinroq keling buyuk zot qoshida aylangiz salom shu sodiq bevaga sajdalar qiling sodiq bevaga ayland ehtirom hatto zeb ziynatni yulqib siyoda haykal ham qo'yingiz damisdi hayol shundaylar bo'lmasa agar dunyoda bu qadar muhtaram bo'lmasdi ayol